Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2013 yil birinchi pozitsiya Cobalt avtomashinasi. 2019 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Bu ikinci pozitsiyada. Aha, 60-70 boshidan berishda qo'ygani variantiga gaplashsa bo'ladi. Mana Nexia 3. Ravon brendida. İkinci pozitsiya. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2015 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. 2 Cobalt yozuvi bilan poliklarimiz var, qimmat chixollardan qilingan mana. Rollarda bunaqa sistemalar qo'shilgan rollarga. Qara, mana ko'rib turibsizlar. Mana monitorlar orqada. Ko'rib turibsizlar, mana ikki tarafda ham ikkita monitor bor avtomashinada. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2019 yil avtomat Karabka 4-chi pozitsiya Cobalt avtomashinasi. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2019 yılda ishlab chiqarilgan ikinci pozitsiya Cobalt avtomashinasi. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2013 yıl birinchi pozitsiya Cobalt avtomashinasi. 1.5 motor. Metan qo'yilmagan ha? Hal benzinda yuribdi. Probeg qancha deysiz? 30 000 yurgan. Halol probeg deyishadi mana. Kraskasi 100% toza, balonlari ozroq charchadi. Hozirroq charchadi. Hozir salonni bir ko'ramiz. Saloni mana 30 000 yurgan. Bir ko'rsatib qo'yaylik mana 30 000. Eshik avshifkalari. Polik bor, chixol qilinmagan avtomashinaga. Video yo'q. Nima antradar bor. Hozir o'zining prut qatta ekan. Bagajni ochib yuborasizmi aka? Mana orqa eshik avshifkalari, orqada ham polik bor. Chixol qilinmagan. Mana yangi avtomashina. Shunkasi yo'qmi? Shunkasi yo'q. Metan qo'yilmagan. Hali gazda yuribdi. Yo, benzinda yuribdi. Benzinda. Benzinda yuribdi, zapaskalar tushmagan hali. Zapas ham tushmagan. Narxi necha pul bo'lyapti? Narxini 80 deyapti. 80 million narxi o'sha. Varianti ham bormi? Varianti ham gaplashuramiz. Variantga boshdan qanchasini bersa? 50 million bo'ladi, 60 million bo'ladi. Aha, 50-60 ni bersa, qolganini variantiga ham gaplashsa bo'ladi. Bunisi ham sizdan, bunisi ham olaylik. Buni yili necha? 19. 2019 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashinasi. Bu ikinci pozitsiyada. Bunga metan ustanovka qilingan. 1.5 motor. Akkumulyator yangi holatda turibdi mana. Balonimiz yangi balonlar taqilgan. 14 likmi? 14 lik diska balonlar. Probeg qancha bo'lgan? 29 000. 29 000 km masofani bosib o'tgani. Avtoylanma. Bu 29 000 km masofani bosib o'tgan. Audio tizimi o'ziniki. Salonda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Shunkasi yo'q avtomashinada. Bagajnikni ochib yuboringda aka. Bu avtomashina metan ustanovka qilingan. Varinda. Aha. Zapaslari al tushmagan, ha? Zapaslari tushmagan. Masaratni oldi. Buni narxi qanchaga? 90 million. Buni 90 million narxi. Buning ham varianti bormi? Buni ham gaplashtiramiz. Buni ham qanchaga? Aha, 60-70 boshidan berishda qo'ygani variantiga gaplashsa bo'ladi. Bu Nexia 3 ham sizdan edi. Uchalasini ham birdaniga sразу ko'rsatib olaylik. Mana Nexia 3. Ravon brendida. Ikkinchi pozitsiya. Yil necha aka? 18. 2018 yil. Bu 1.5 motor. Bunga ham benzinda yuribdimi? Bu ham benzinda yuribdi avtomashina. Hamojalar toza. Balon holatlari. Yangi balonlar. Yumshoq balonmi bu? Yumshoq, yaxshi balon. Yaxshi balon. Salonni ko'radigan bo'lsak, eshik avshifkalari polik bor, chixol yo'q. Chixol yo'q. Probeg 63 000 km. Bizda registrator bu narsa yo'qmi? Yo'q. Salonda qo'shimcha o'zgartirish yo'q. Shumkasi bormi uni? Yo'q, shumkasi yo'q. Mayda shida petnasi bor. Mayda shida petnolari bor. Hal benzindami bu qanday edi? Benzinda edi. Zapas balonlari hammasi turibdi. Buni narxi qancha bo'lyapti aka? Buni 75 deyapti. 75 million narx qo'yishyapti. Buni ham variantga kelsa bo'lam. Buni narx
Bunu fakat nakde? Ha, fakat nakde kelsa bola. Uchalasini ham kraskasi qanday edi so'ramabman. Nexus'da bir petna var. Aha, bunda petnasi bor. Mokri asfalt kobultimizda bir qarish joyida petna. Mokri asfaltda bir qarish petnasi bor, qolgan joyi toza. Nargisidachi? Metalka top toza avtomashina. Bo'lmasa nomerlaringizni berib qo'ying aka. Siz bilan qo'ng'iroqlashadi 91 kodi bilan. 905 25 raqamlar qayerdagi bo'ladi? Angor tumani avtomashinasi. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimiz uchun 2015 yilda ishlab chiqarilgan Cobalt avtomashina. 2 ming pozitsiyaga? 4. 4 mi avtomat karobka? 4 avtomat karobka. 1.5 motor mana. Hop, gaz balon ustanovka qilinganmi aka? Propan bor. 4-chi pakadagina propan. Akkumulyatorlargacha hammasi yangi turibdi ekan. Abdusovkalar nikel. Bu Ravon brendidan. 4-chi pozitsiya o'zini saka diskalari. Balonlarimiz yaxshi holatda turibdi uni. Salonni ochib ko'rsak. Eshik ashufkalari. Yo'llarga nikellardan yopishtirib chiqibsiz-a? Nikellardan chiqilgan. Hammasi mishakalarni oldi-yu, bu yerga Cobalt yozuvi bilan poliklarimiz bor. Qimmat chixollardan qilingan mana. Rollarda bunaqa sistemalar qo'shilgan rollarga. Hop, mana tepaga video registrator ham o'rnatilgan. Bu yerda antradorlarimiz ham bor. Mejikar pultlargacha o'rnatilgan avtomashinada. Arqada monitor, mejikar pultlari bor. Aha, hammasini ko'rdik. Shumkasi yo'qlar lekin. Shumka yo'qmi? Hozir orqasini ham bir ko'ramiz. Orqalari mana ko'rib turibsizlar. Mana monitorlar orqada. Ko'rib turibsizlar, mana ikki tarafda ham ikkita monitor bor avtomashinada. Shumkasi ham bormi? Yo'q, shumkasi yo'q. Mana yon tarafdan ko'rinishi. Orqaga Mercedes stop faralari o'rnatilgan avtomashina. Orqani biroz ochib olasizmi? Mana orqasini ham ochib oldik. Hop, 4-chi pakadagina propan o'rnatilgan. Ha, mana tabletka propan. Aha, zapas balonmi bu? Qo'yilmagan. Ha, qo'yilmagan. Mana ranglari bilan turibdi ekan, hali o'chmagan. Bu narx qancha bo'lyapti aka? Ha, 80ni ko'rib o'tirdi 200ga. Aha, 200ga 80ga bermay o'tiribsiz-a? 200ga 80ga berasizmi? Qo'ng'iroq qilsak-a, naqdga. 82 bo'lsa beraman. 82 bo'lsa, o'zingiz qancha qo'ygansiz o'zi? Qancha narx qo'ygansiz o'zingizga? O'zim 88 deyapman. 88 million narx qo'yishgan. Agarda 82 bo'lsa, mana shuni berib yuborsam mana aka, hamma jihozlarni ko'rib turibsiz, hammasi qo'shib beriladi jihozlar. Birontasi antradorni bo'laman. Bitta antrador olib qolgan, qolgan hammasi qo'shib beriladi avtomashina. Nomeringizni berib qo'ying. 94 kodi bilan. 206 0750. Sherobotni mashinasi mana. Mana Cobalt so'ragan obunachilarimizga 2019 yil avtomat karobka 4-chi pozitsiya Cobalt avtomashinasi. 19. 18 oxiri dekabr. 18 oxirimi? 18 oxiri dekabr. 18 oxiri dekabr oyi ekan. Hop, 1.5 motorda gaz o'rnatilgan, metan ustanovka qilingan, 4-chi pakadagi. Akkumulyatorlar yangi holatda turibdi. Avlisovkalar nikel chiqilgan avtomashinaga. Hop, balon holatlariga kelsak, balonlari yangi holatda turibdi. Bu zavod ishkisimi aka? Ha, zavod ishki balonlari. Salonni ko'raylik aka. Polik chiqol, hammasi qib chiqilgan, shumka ham qib chiqilgan avtomashina. Avtomat karobka aytib o'tganimdek, bu rullarni ko'rib turibsizlar, pioner magnitofon. Hop, tepa qismlari mana. Ana qib chiqilgan. Probeg qancha bo'lgan unda aka? 45 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Orqa bagajnikda ham bir ochib qo'ysangiz aka. Salonlari orqada ham hammasi, polik chiqolar hammasi bor. Zapaskalar tushmagan aka. Aha, zapaskasi ham umuman tushmagan. Ochdingizmi? Bir ochib yuboring. Orqasini ochib ko'rsak. Mana zapaskalar tushmagan. Aha, zapaskalari ham umuman tushmagan mana aka, ko'rib turibsiz, hamma choklari toza turibdi. Bu narx qancha bo'lyapti Deno mashina bozori? 100 million? 110 million deyapti. 110 million narx qo'yishyapti. Buni variantiga ham farq qilsa bo'lamaga.
Fakat ne? Barter gibi bulak. Kanaka maşinler ge. Aha Spark. Spark ne eksi ekiler ge. Barter ge. Hem gelişse böyle adı. Lasetti gem barter ge gelişse böyle yara. Bu savdası hem böyle de mi? Ahırki savdası kanca geçe bu kaldı ki? Ahırki savdası. 95 milyon geçe savdası böyle. Bir bugün narsız ge biraz mı hara kalırsa ge? Bir adı. Bir bugün narsız ge biraz. Nümerlerinizi verip koyun ki? 91 kodu bunlar. 510. 70-90 rakamları. Bana Cobalt söyleyen abonacılarımız için 2019 yılında işlep çıkardıkken ikinci pozisyon Cobalt avtomaşinası. Motorla ilgilediğim olsaydı 1.5 motorda. Ağız, akümünatörler haması yayın götürüp de ABS sistemalar haması geçe mavcud. Avtomaşinada soksumları haması götürüp de. Oldu ABS fıkırken ikililer kıp çıkardıkken avtomaşinada. Hop, balonlarımız uzun radnoy balonları oturup begin oldu. Salonu görüp ötemizde gele. Salon, eşik avşifkaları, Cobalt yazılarımız bulan. Poligimiz var. Hop, çıkol kılınmagan, prebekte körü beteylik için. Oy. Prebek kança bugün? Hop, 15.626 km masafanı basıp etken avtomaşini. Orkada, poliglarımız var. Hop, çıkol kılınmagan egen lekin. Orkasını açıp görse. Oldu benzinde yürüyen avtomaşina gördü duruşla bana. Okey nart kança böyle? 95 milyon. 95 milyon nart koşuyor. Varyantı gelin var mı? Gelişsek böyle mi? Burayım var. Böyle yürü ama. Boşuna kaçasını verse ki? 60-70 verse. 60-70'ini verse. Üç bu avtomaşinanın varyantı gelin harit kılışı ingiz mümkün. Nömerlerinizi verip koyun ki? Benzinge ama. Benzinge. Aka nömerlerinizi ait varın ne? 99 660 68 64 68 44 rakamı.